Dada. Nima deysan? Qatga ketyapmiz. E, to'yinga Moment Production ni gaplashgani ketyapmiz, bola. Moment Production. Ha? Tezroq yuring bo'lmasa. Boshqalar gaplashib qo'ymasin deyman-da, o'sha kunni band qilib qo'ysa xijolatchilik bo'ladi. E, 14-chi kuni Moment Production biz bilan, tushundingmi? Hech kim band qilmaydi. Ha, tezroq yuring bo'lmasa. Ya Xormey aka, ya salomat bo'ling. Ha, yo'l bo'lsin. Shu desiz, yaqinda to'y boshlab qo'yadik. Shunga Moment Production ni gaplashgani ketyapman. Moment Production? Vasing. Ay, vasing dada. Moment Production 98 100 71 71. Moment Production yodingizda va yoningizda bo'lishi uchun.